Hongqi B30 avtomobiliga original Adashib qoldim kecha. B75 de. Ha, qoching. 75 75 legenda deb qo'yaymi? Hyundai Sonata avtomobiliga super mega скидка narxida 3 million 500 ming so'mga 65 talik gaz bilan original jihozlar bilan установка qilib berilmoqda. Bugundan e'lon qilamiz. Xo'p, блок управления miz qo'yilgan jihozlar bilan bitta tanishtirib o'taylik. Alex Optima Pico блок управления si original Polshaniki. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz Royal итальянский форсунка, hid chiqarmaslik uchun Fagmit итальянский shlankalar, original Nordic итальянский reduktoridan foydalanadi. Kimga shunday sifatli, ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bundan tashqari barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud. Batafsil ma'lumot, narx-navolarni pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin. Bu aksiyada ishtirok etish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Bitta shu videoga like bosib qo'yish sizdan talab qilinadi, xolos.